assalomu alaykum azizlar qalaysizlar yaxshimisizlar mana keyingi darsimizga ham yetib kelibmiz o'tkazgichning elektr sig'imi degan mavzu har doimgidek shu mm, savollarga javob berib ketaveramiz birinchi yakkalangan o'tkazgich nima o'sha savolga javob berib ketarkanmiz bir yakkalangan yakkalangan o'tkazgich bu nima ekan kelinglar shuni gapirishdan oldin har doimgidek anov qilib yuboraylik mana shu videoni ostida ham mavzu yozilgan mana shu mavzu mana bu burchakda pastida videoni pastida videodan keyin mana shunaqa belgi turibdi o'shani bossanglar mana shu video haqida ma'lumotlar bor kanal telegram kanalimiz va guruhimiz berilgan ular behudaga yozilmagan o'sha yerda mavzu yuzasidan chiqmagan masalalaringizni bemalol so'rashlaringiz mumkin bo'ladi xo'pmi tushunmagan masalalaringizni savollaringizni albatta fizika bo'yicha so'rayr tortinmasdan masala ishlamasanglar aytib qo'yay bu mavzularni aytyapmanku foydasi yo'q umuman agar masala ishlanmaydigan bo'lsa an ketdik demak yekkalangan o'tkazgich bu mana bunaqa bo'ladi mana yetarlicha izolyatsiyalangan yozing yetarlicha izolyatsiyalangan va boshqa o'tkazgichlardan yetarlicha uzoqlikda joylashgan o'tkazgich ya'ni yakkalanganda u a mana demak u yetarlicha izolyatsiyalangan izolyatsiyalangan nima degani o'zini zaryadini boshqasiga berib qo'ymaydi degani ya'ni boyagi izolyatsiyaleymizu mana plus bilan minus mana unaqa kelib qolsa simni tutashtiramizku birikkandan keyin nima qilib qo'yamiz skotchlab qo'yamiz izolyatsiyalab qo'yamiz ya'ni plyus minus bir biriga tepib ketmasin deb xuddi o'shanaqa izolyatsiyalangan buni ham o'zini zaryadini birovga o'tib ketmasligi uchun yetarlicha uzoqlikda va yetarlicha izolyatsiyalangan bo'lishi kerak ekan ana shu o'tkazgich yakkalangan o'tkazgich ekan ana endi o'tkazgichni o'zi nima ha? uni hali keyin gaplashamiz elektr bo'limida ho'pmi ana o'tkazgichning elektr sig'imi deb nimaga aytiladi ho'p o'tkazgichni elektr sig'imi ekan ikki sig'im deb qo'yaapman faqat sizlar o'tkazgichni elektr sig'imi deb yozinglar bu nima o'tkazgichning potensialini bir birlikka o'zgartirish uchun kerak bo'ladigan zaryad miqdori tushunarli demak o'tkazgichning potensialini mana qaraylar, mana bir -sığ birlikka o'zgartirish uchun kerak bo'ladigan zaryad miqdori ekan mana qaranglar mana bu yerni yozish esdan chiqdi mana sig'im s harfi bilan belgilanadi birligi farat abirligi farat bo'larekan demak o'tkazgichni potensialni bir birlikka o'zgartirish uchun kerak bo'ladigan zaryad miqdori ana demak mana bunaqa o'tgan ekan Q taqsim delta fi deb ana mana delta fi nima bu potensialni o'zgartirishi o'zgarishi ya'ni o'sha o'tkazgichni potensialni o'zgartiryapmizku o'shani bir birlikka o'zgartirish uchun kerak bo'ladigan zaryad miqdori ekan demak buni birligini yana o'zgartirsak bo'lar ekana ku, q ya'ni kulon taqsim volt qilib ana tushunarlimi demak kulon taqsim volt desak ham bo'lar ekan farad desa ham bo'lar ekan asosan farad yuritiladi bunaqa yozib o'tirmaymiz tushunarlimi ho'p keyingi savol o'tkazgichni uh -huh. elektr sig'imini topish formulasi qanday mana yozdik sig'imni xb birligi ana farad keyin elektr sig'imi bir faratni ta'rifini ayting ana hozir boyagi sig'imni ta'rifiga o'xshaydi uh, mana elektr sig'imini ta'rifi bilan bir xil mana masalan bir farad deb bir farad deb bunga teng deb qo'yaman o'tkazgichni potensialini bir voltga o'zgartirish uchun kerak bo'ladigan zaryad miqdori yoki bo'lmasam bunaqa yozsa ham bo'ladi bir kulon zaryad bor bo'lgan o'tkazgichni potensiali bir volt bo'lsa ana shu ham bir farad zaryad sig'imi bor deyiladi tushunarlimi bu ikkinchidan ho'p uchinchi manimcha bitta zo'r joyga keldik yakkalangan sharni elektr sig'imini topish yakkalangan sharni elektr sig'imini topish man sharni elektr sig'imi deb qo'yaveraman sharni elektr sig'imi buni qanday qilib topamiz ho'p boya yozayotgandik a s teng q taqsim delta fi deb yani. ana sharni anovsini qanday topardik potensialni potensialni qanday topadik darslarda de o'tganmiz e? oldingi darslarda de. fi teng ko qu taqsim r deb topganmiz to'g'rimi bu r nima edi o'sha sharni radiusi edi mana bu er mana katta er qilib qo'ysam ham bo'laveradi mana shu yerda ko nima edi ko bu to'qqiz ko'paygan o'n darajasi to'qqiz buni qayerdan kelib chiqqanini hali aytmagandim hozir shuni vaqti kelidi aytib ketaman chunki mana shu yerda kerak bir taqsim to'rt pi epsilon nol mana shu koshu şu. mana shu narsa ko bir taqsim to'rt pi esilon nol epsilon nol nima edi elektr doimiysi sakkiz butun sakson ikki ko'paygan o'n usti minus o'n ikki edi a sakkiz butun sakson besh yani. demak mana shundan hisoblasanglar to'qqiz ko'paygan o'n darajasi to'qqiz kelib chiqadi yani demak agar bu muhit bo'ladigan bo'lsa muhitda epsilon bo'ladi albatta o'tib kelyapmizku u boyagi butun olam tortish qoda ham gaplashdik bunda gaplashmagandik agar muhit bo'lsa pastiga epsilon ya'ni dielektrik singdiruvchanligi qo'yiladi endi qarang mana shu narsani olib kelamanda mana bu delta fini o'rniga qo'yaman q taqsim qu deyman epsilon bilan er tepaga chiqib ketadi a epsilon ko'paygan er mana koqu taqsim epsilon rimiz yuqoriga chiqib ketdi ana endi qullar nima qildi qisqarib ketdi epsilon ko'paygan er taqsim endi koni o'rniga mana buni qo' bir taqsim 4p epsilon 0. ana endi buni ham tepaga chiqarib yboraman demak hosil bo'ladi s teng to'rt pi uh, epsilon epsilon nol r er degan formula mana ko'rinyaptimi to'rt pi epsilon epsilon nol r er. ana mana shu formula kelib chiqar ekan mana demak yakkalangan sharni elektr sig'imi to'rt pi epsilon epsilon nol ga teng ekan epsilon nima ana shu sharni ichiga to'ldirilgan dielektrikni nisbiy dielektrik singdirvchanligi epsilon nol o'sha bilasiz sakkiz yuz sakson besh ko'paygan o'n uc minu o'n ikki elektr doimiy r er, sharni radiusi bo'lib qoladi ana demak u ana tugabdi mavzu demak chiqmagan misollarni boya aytganday bemalol o'sha yerda guruh yozilgan kanalimiz ham yozilgan so'rashlaringiz mumkin ana